Эмне деп айтылады? Саят. Саят, э? Фрунза. Фрунза. Чөна Фрунза, азыр Розмет Мадамин колхоз. Эвелки Розмет Мадамин колхоз. Азыркы Розмет Мадамин колхоз азыр. Саят деп айтылады, Саят. Yine hayırlı 4 paşke karbiyaz, Metin firmasının karbiyaz piyaz uruğundan berverdik. Yarım gektar ektin sonunda. Ava, 4 Төрт paşke жылан. Yarım gektar etdi. Mana piyazlarımızın neçesinde ektiniz bunu? Bu da 8-inde su açıverdik, Mart'ны. Mart'ın 8'inde. Ava. Şunda. 8-inde açıverdik. Bugün Bugün Çistan'ı 23'ü. 23. iyulü. İyulu. Piyazda 100% pişip yetirip durdu. Ava. Arka ayda pişverdi bu. Ha, yemedi Arka ayda, pişirmeyi. ava, arka ayını ahırlap pişverdi. Ha. İş ayını başı, arka ayını ahırı. Ballarını alıp olupsuz koparıp. He? Ava, bandan bir Bırakmasa. 10 köçədim aldım oxşaydı. 10 köçə. 10 köçə sattım. Xudaya şükür yaxşı, sintin, yaman emas. Bandina piyazlarını. Ava, ötüb görün hər yanana. Arka boyunu Ötüb görün. göstərin. Ava. Yine piyazlarımız yetirip tuttu. Vandan koparıb göstərin. Xuda xalasa. Ava. Appaq yine piyazlarımız. Mən. Yine piyazlar. Piyazda bir kemçilikleri var mı ekan bunu hayırlı? Yox, yaman emas ku, iş qılıb kəmçilikini tapmadım. Aydın barışam yaxşı oldu. Darısını vaxtında vurduk. Ava. Kurtuna karşı iş qılıb Aydın var. Kesellik'e nelere çıdamlılığını çek. Kəsəlliklərə çıdıydı ekan bitta. Çıdab bərədən. Yaxşı çölləri yaxşı çıdab bərəd ekan. Saklaş mı bu piyazın saklaş. İndi saklaşam. Siz ne bir birinci ekşi Ava, ava. Yox, bundan birinci ekşim. He, bundan birinci Ava, ekşiniz, birinci he. ekşim. Demek makul boldu axır piyaz Ava, size. ava, maqul mənə. Yaxşı. Ana görəyin. Şunda başkalarına tavsiye etesiz axır. Avan təvsiyyətəm alıb əksillə. Yaxşı ekan. Evet. Ha. Bir ideal. Ava. Bundan zor piyaz olmasa gerek. Yox, bunlar irisin, iri Eyvallah. dedilər. Yok bu yirlikem, Ava, bu acayip. Ava. Yani nereden koparıp alsansan yani acayip. Standart qana. Hop bak yine. Ava, standart. Demek piyazı satasın bunu. Ava, Hayırlı. Xuda xalasa satamız. Şunda telefon Satamız. numarasını ama aytın ese. Tədbirkarlar olsa, neler olsa. Telefon nomer 95-dən 95'ten. 405 Aha. 27 57. 757. Ha, bemalol murojaat Ava, etaverasizlar. müracaət etəvərəsə Xeyirli kimə amma. gərək olsa. Ava. Ava. Piyazımız bayına yarım gektar xuda Ba, xalasa. ba. Piyazımız ba, Xuda şükür. Acayip. Mesti piyazımız ham ba, izine yetişədi va. Ha. Mevsim bundan bir aylardan keyin pişer ha? Bir ay. Bir ay. Ava, bu avqustda həli yetişədi. həli. Bir xil vaqtda ekilgan, lekin Bir xil bu vaxtda əkilən, bu bir ay burun pişədi. yerinizdən bir ay burun boş idi ekan. ha? Ava, ava, Demek bir onda ay bir narsa burun. ekib olsangiz ham bo'ladi. Prosti kol değmədi də, buna yəni gəşirəm əkədi, kol değmin durğan bilən durtdu bu. Ava. Şöket ammadan ismi? U hissiyanda ekadi, u 2 gektar. Şökətnimi? Ava. Danima. Bu ham yig'im terim ekan. Ava, danima. U to'g'ri Buxoro sotib turibdi o'xshaydi. Ava, Sengin bu ham bormadik. qoparib satıb dururdu, xabarım var. Ha, dorini Isuzu'yla yüklab turibdi ekanlar. Piyoz xaridorni chaqiradingiz yana. Ava, ava. Acayip. Boshla oppoq. Standart vəc. Ava. Ava, ana. Standart vəc. Acayip. Bunu bir zaman kuyaşa gözsə dumanma akarıb qalır. Ha, bu Bir üstündeki zaman bu- hava. Yana bu bir qat Kuyaş boshqasi görüb duracaq oppoq. ekan bir zaman. To'g'ri. Yalvarab turadi, nami Hava bu? yaldırıb duracaq. Hindiston, Ha. Acayip. Yana ikkilam ekasizmi xudo Xuda xohlasa? xalasa, can sağlıq oğa əkəmiz. Bərəsiz yenə. Ani İndi yenə 2 il 10 paçka alamız deyən nə var, niyyət var. xudo xohlasa. 10 paçka. Xudo xohlasa. Hava. Shu bizlar shu qo'ldan kelgancha sinovdan o'tirib, Hava. shu sizlarni so'ntiradigan urug'larni Ava. berishga harakat etamiz. Hamkat Agro Lux firmamiz bilan birgalikda. Xudo xohlasa. Xayrullo, Hey, asa dehqonchiligingizda hosilingizda baraka bersin Alloh taolo. Rəhmət. Shu dehqonchilikdan kelgan daromadlar yaxshi kunlara, to'ylara, Rahmat. ajoyib mashinalarga nasib etsin. Rəhmət, rəhmət. Charchamang, sizga kuch quvvat. Rəhmət.